Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xushovoz xonanda Bunyodbek Saidov yana bir bor farzandli bo'ldi. Bunyodbek Saidov bu haqda o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida ma'lum qildi. Men yoshligimdan yolg'iz farzand bo'lib o'sganman, lekin niyat qilardim mening oilam ham katta bo'lsin deb. Mana bugun biz yana bittaga ko'paydik. Allohga behisob shukr. Yonimda turgan va meni tabriklagan barchaga rahmatim aytaman. Ilohim hammani yetkazsin shu kunlarga deya yozib qoldirdi Bunyodbek Saidov. Eslatib o'tamiz, Bunyodbek Saidovning bir o'g'il va bir qizi bor. Bunisi uchinchisi. Kanalimiz nomidan Bunyodbek Saidovni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yangi chaqaloq oilaga yangi quvonchlar, yangi baxtlar olib kelsin. Umri rizqi bilan bergan bo'lsin ilohim.